C++ Builder demek 12 Community Edition'da o'rnatish bo'yicha savollar chiqqan. Demak C++ Builder hop 12 Community Edition haqida gap ketyapti. Bilasizlar, buni Embarcadero kompaniyasi tomonidan ishlab chiqariladi. Biz bunga chertgan mahalimizda buni bepulga tortib olish mumkin. Faqat bitta masala bor. Bunda ro'yxatdan o'tishingiz kerak va ana shu ro'yxatdan o'tganingizdan keyin sizga bu pochtangizga seriya nomerlarini yuboradi. Ro'yxatdan o'tish bosganingizdan keyin boshlanadi. Mana bu joyda agar avvaldan bir necha marta kirgan bo'lsangiz, kirishingizni so'raydi. Siz esa ro'yxatdan o'tish bo'yicha berishingiz kerak. Misol uchun biz boshqacharoq yondashamiz. Muhammad deymiz. Last name Alimkulov. Email adres Alimkulov. Hop, Nur Muhammad dedik. Bekkamizda kuchukcha gmail.com yozamiz. Bu yerga birorta parol yozishimiz mumkin. Bu yerga faqat shunga atalib kiriladi. Shuning uchun muammo emas. Birorta parol yozish mumkin bu yerga. Bu pochtangizniki yozish shart degan tushunchani bermasin. Hop, kompaniya nomi, demak biz hozirda Andijon davlat universiteti nomini kirittiramiz. Telefon nomer bu majburiy, shuning uchun birorta nomer yozish kerak albatta. Hop, nima nomer yozib qo'yishim mumkin? Mana shu nomerni yozib turamiz. Xafa bo'lmas. Hop, Community Edition litsenziyasi biz robot emasligimizni tasdiqlashimiz kerak va hozir ko'chirib olish tugmachasini bosamiz. Ko'chirib olish tugmachasini bosgan mahalimizda bizda avtomatik ravishda demak tortilish ketadi. Mana bu joyda ko'rishimiz mumkin. Hozirda 169 megabayt ketadi. Va yana bir narsa, bizni pochtamizga to'g'ridan to'g'ri undan xabar ketadi. Faqat bu yerdagi pochtada biz boshqa akkauntga kirib olishimiz kerak. Mana xo'p, kirganimizdan keyin mana bizga u litsenziyasini beryapti. Familiya, litsenziya hammasini beryapti. Endi mana bu litsenziya hammasidan muhim hisoblanadi. Chunki tortib olganimizdan keyin o'zingizni pochtangizga kirganini yozasiz va bu sizga demak ana shu narsani o'rnatish imkoniyatini beradi. Hozir oniy daqiqalarda ko'chib bo'ladi. Biz esa keyin buni ishga tushiramiz. Hop, obnovet qilaman, sababi avval menda bu versiya bir necha marta tortilgan. Tushuntirish uchun keraklar, buni administrator huquqi bilan ishga tushiramiz. Ishga tushiryapmiz. Ishga tushirganimizda bizda ingliz tili, nemis tili, fransuz tililar bor. Biz esa ingliz tilini tanlab OK tugmachasini bosamiz. Biz unga xush kelibsiz deyapti. Boshqa holatlar o'zini tanishtiryapti. Biz rozimiz hozirda litsenziyasiga. Keyingina bosamiz. Bizda hozir produktda seriya nomer bor. Shuning uchun mana shuni tanlab install tugmachasini bosamiz. Hop, already install. Mana chiqdi va nihoyat mana chiqqanidan keyin eng muhim ishlarni qilishingiz kerak. Ya'ni sizga kelgan seriya nomerini yozishingiz kerak. Faqat bitta iltimos bo'ladi. Shu seriya nomerini yozishdan avval siz u yerga kiritgan login parolingizni yozib qo'yishingiz kerak. Loginni va parolni yozishingiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bu yerga keyin seriya nomerini kiritasiz. Avvaldan seriya nomer kiritib qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu joylar faolsizlanib qoladi. Registrator kod beradi alohida. Keyin registr tugmachasini bosganingizdan so'ng bu o'rnashni boshlaydi. To'liq o'rnashni boshlaydi. Mana o'rnash jarayoni ketmoqda. Birinchi o'rnash to'liq bajarilib bo'ldi. Ya'ni birinchi qadam ketgandan keyin ikkinchi oyna ochiladi. Ikkinchi oynada sizga mana bu tillar kerak emas. Menga misol uchun sampleslar kerak, fontlar kerak.
Keychartdan foydalanaman, Unity framework qilib turaman, Interbase'dan foydalanmayman, bundan foydalanmayman. Bulardan foydalanmaganligim uchun kerak emas. Windowsga to'liq moslashishi kerak. Desktop, mobile, server all holatida turadi. Demak, ko'rsatyapti hammasini. Ko'rsatib bergandan keyin modeling ham kerak. Undan so'ng o'ziga kerakligi faqat mana bu joyda e'tibor bering. O'rnatayotgan mahalingizda 24 daqiqa demak ko'chirib olish, bu yerda shuncha ko'chirib olinadi, diskdan mana shuncha joy kerak bo'ladi degan narsalar bor. Bizda Delphiga galochka qo'ymadik. Delphi kerak bo'lsa o'rnatishingiz mumkin, lekin bizda hozir Delphi kerak emas. Hozir buni o'rnatib ham bo'lmas ekan. Qo'yib bo'ldi. Mana shu holatlarda sizda hamisha shuncha bo'sh joy borligini bilib, shuncha ko'chirib olish uchun vaqt ketishini va hajm shuncha internetdan ko'chirib olinishini inobatga olgan holatda o'rnatish tugmachasini bosasiz. Bosganingizdan keyin bu yerda ma'lum vaqt ketadi. Oldin o'rnatganimda 10 daqiqa vaqt ketgan edi. Men soatga qarab qo'yaman, qancha ketganini yozaman. Hop, o'rnash ishlari davom etyapti. 35 ta boshlagan edim, 49 bo'ldi. Internet tezligi mo'tadil, lekin baland emas. Mana shunaqa, lekin proses davom etishi bilan birgalikda mendan development kit so'raydi Windows uchun. Uni istalgan yo'l bo'yicha o'rnatib qo'yishingiz mumkin, yoki bu yo'nalish yoki foydalanuvchining papkalariga o'rnatib qo'yishingiz mumkin. Xuddi shunday qilib buni o'rnatmagan bo'lsangiz, avval birorta dastur bilan o'rnamagan bo'lsa, buni ham o'rnatib qo'yish tavsiya etiladi. Windowsda o'ziga anonim tarzda ma'lumotlar almashinuviga ruxsat berib qo'ygan ma'qul. Mana shu yerda sizga shartlarini, qoidalarini taklif etadi va buni ham qabul qilganingizdan so'ng buni ham 2.6 gigabayt, ya'ni disk uchun mana shuncha gigabayt holatda bo'sh joy bo'lishini so'raydi. Nimaga so'raydi? Bu yerdagi narsalar siz ishlab chiqqaningizdan so'ng to'la bibliotekalar mavjudligini anglatadi. Shuning uchun mana shunaqa holatda bo'ladi. NetFramework kutubxonalari, barcha kutubxonalar mavjud. Buni o'rnatishni bersangiz, orqasiga qaraganda biroz ko'proq vaqt ketishi mumkin. Mana shunday qilib, buni ham o'rnatish sizga biroz vaqtga tushsa, qolgan holatlarda bo'ladigan bo'lsa, sizga bir qancha yengilliklarni taklif etadi keyinchalik dastur tuzishda. Hop, o'rnatayotgan dasturlarimizning asosiy qismi o'rnatib bo'lindi, lekin yuqorida sizlarga aytilgan ko'plab qo'shimcha kutubxonalar yana o'rnashda davom etyapti, chunki ularning hajmi anchayin katta. Biz uni kutib o'tirmasdan to'g'ridan to'g'ri start working, ya'ni ishni boshlashni bosishingiz ham mumkin. Kutubxona keyinchalik o'rnaveradi, hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Faqat birinchi marta ishga tushayotgan mahalda C++ Builder'ning splash screen oynasi, ya'ni ishga tushayotganda ko'rinadigan oynasi biroz kechroq chiqishi mumkin. Buni pastga tushirib tursak, mana sizga u ishga tushdi. Sizdan so'raydi, qaysi temada foydalanasan deb so'raydi. Bunda yoki bunda farqi yo'q. Men lightni tanlayman. Light menga yoqmaydi. Menga dark yoqadi, lekin talabalarga tushuntirish uchun lightni tanlaganmiz. Demak, bo'ldi. Bu yerlar ketdi. Mana shu holatda bo'lish kerakligi tushuntirildi. Hammasi bo'lganidan keyin bu yerda unda chiqadigan shriftlar, shriftning o'lchamlarini ham tanlab qo'yishingiz mumkin. Biz default holatda qoldiramiz. Agar siz Gitni yoki boshqalarni tushunadigan bo'lib, unga ulamoqchi bo'lsangiz, hech kim sizga monelik qilmaydi. Akkauntlaringizni ulab olishingiz mumkin. Default holatda proyektlarning katalogi yuqorida aytilgan manzilda bo'ladi, tegmagan holatimizda, lekin biz o'zimiz uchun boshqa katalog ham default holatda tanlab qo'yishimiz mumkin. O'sha yerga ishlarimizni bir saqlab ketaveradi. Misol uchun aytaylik, diskdagi lokal holatdagi, misol kafedradagi bu asosan kimlarga o'tiladi?
adadli masofalarga o'tiradi desak, shu yerga loyiha kataloglari degan katalog ochaman. Mana shuni vibr qilib qo'yadigan bo'lsam, har doim yangi saqlayganda shu joyga saqlashni taklif qiladi. Bo'ldi, hammasi bo'lgandan keyin boshlash mumkin. Boshlashni bosadigan bo'lsangiz, sizda mana shu oyna ochilishi kerak. Bu oynada bizda yangi yaratishimiz mumkin bo'lgan holatlar, bu yerdagi yangi getlar o'rnatish mumkin bo'lgan. Bu yerda yana promoted qilyapti. Bu joyda o'rganish uchun sizga videolarni taklif qiladi. Agar avval qandaydir loyihalarda ishlagan bo'lsangiz, o'rtada Open Recent chiqib turadi. Bu shunchaki welcome oynasi. Bundan chiqib ketsangiz ham hech narsa demaydi, lekin ish boshlayotganda filedan new Windows application qilib ish boshlanadi va bosganingizda shu oyna chiqsa, sizda hammasi joyida bo'ladi. Qolgan narsalar haqida ko'p marta boshqa videolarda aytib berganman, lekin hozir o'rnatish ko'pchiligida muammo bo'lishi mumkin. Mana shu holatda o'rnaydi. Faqat yangi ishga tushirayotgan mahalingizda buni o'rnagan joydan C++ builder mana builder ham chiqdi. Har doim administrator huquqi, ya'ni nomi bilan ishga tushirish tavsiya etiladi. Mana splash screen deyiladi. Mana shu oyna u kutubxonalarni yuklab oladi. Bu yerda internetingiz bor bo'lsa, bu oynalarda ma'lumotlar chiqadi, bo'lmasa chiqmaydi. Buni esa mana yuklab bo'lindi, kitlar 100% welcome deyapti. Chiqib ketamiz. Hammasi bo'ldi, hammasi joyida. Qolganlarni keyingi darsda va boshqa holatlarda sizlar bilan ko'rib mumkin bo'ladi. Rahmat.